Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi videoroligimiz semental o'gitcha sotiladi. Manzil Xorazm viloyati Bog'ot tumani, Nayman qishlog'i, Nayman mahallasida. Ekranda shu telefon raqamlarini yozib qo'yamiz. Mol egasi bo'ladi, shu bilan telefonlashib kelaverasizlar. Bu necha oylik endi bu? 8 aylık. 8 oylik, ha? Yeb ichari nechik mana? Yeb içeri karar yani. Yeb içip de karnı soğuk ala. Bahosini necha so'm deysizmi? Bakası 25 tutupmuş. 25 million, ha? Allah gelişip veremem. Sal arzonroq bo'lmaymi bu bahodan? Gelişip veremem. Üstünde gelişip veremem bunu. Katı Shu olacak odam bo'lsa, kelgandan keyin ustida savdolashasizlar bemalol. Allah Allah. Çift yüzü. Qo'shma emas axir. Ya koşmamaz çift yüzü. Çift. Чистый o'zi semental. Telefon nomerlarini aytib bersangiz. 99 611 45 52. Aylandır bir kadar aylandır. Aylandır. 99lik 611 45 52. Telefonlashib kelaverasizlar.